Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obi zamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Alhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah. Robbimiz Alloh taologa beadad hamd va sanolar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Alloh taoloni o'zi fazilatli kunlarda, barakotli soatlarda, inshaalloh ramazoniy kechalarda ibodatlarimizni Robbimni o'zi dargohida husnu qabul aylasin. Alhamdulillah. Alloh taoloni fazli ila kechagina aytayotgan edik, tarovihni vaqti qachon? Soat nechida boshlanadi? Ro'zani saharlik va iftorlik vaqtlari nechada deyotgan edik. Alhamdulillah, bugun ikkinchi kun tarovihni o'qiyapmiz. Mana bugun alhamdulillah ro'zani birinchi kuni ham o'tdi. Alloh taoloni o'zi fazl aylasin. Inshaalloh gapimga ishoning. Ana mana 10-chi kun, undan keyin 20-chi, undan keyin Laylatul Qadr kechalari inshaalloh yana hayitda mana shunday diydorlashishlikni Alloh taoloni o'zi nasib aylasin inshaalloh. Shuning uchun Ramazonda buzusiz katta tayyorgarlik o'laroq. Ramazonda nafaqat ro'za, taqvo bilan, ilm bilan, hilm bilan, fazilat bilan inshaalloh Ramazonni tarbiyotlarini olmoqligimiz kerak. Ulug' savdogarlardan Abdulloh ibn Muborak aytadilar: "Men odobni 30 yil o'rgandim. Men 30 yil ustozlardan, ota-onamdan, har joydan 30 yil odob o'rgandim. Ilmni esa 20 yil o'rgandim", dedilar. Shuning uchun bugungi kunlarda Ramazon taqvo oyi bu. Ramazon Qur'on oyi bu. Ramazonda alhamdulillah odobimizni ham to'g'irlab olaylik. Faqat bugungi kundagi tutayotgan ro'zalarimiz me'damizdagi ro'za emas, oshqozondagi bugungi kundagi cheklovlar emas, yeyishdan, ichishdan yoki boshqa masalalardan. Bugungi kundagi ro'zalarimiz taqvolarimizga ham ro'za bo'lsin. Bugungi kundagi ro'zalarimiz ko'zimiz har qayerga o'ynamasin. Bugungi kundagi ro'zamiz tilimizdan har narsalar chiqmasin. Bugungi kundagi ro'zalarimiz, birodar, insonni mukammal tarbiya qiladigan, komil shaxs o'laroq yetishtiradigan amallar bilan bo'lsin. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Ramazon agar insonni tarbiyalamasa, payg'ambar sollallohu alayhi va sallam u insonni la'natladilar. Qanday? Ramazon keldi mana, kecha ichib yuruvdik, kecha chekib yuruvdik, kecha bir ishlar qilib yuruvdik. G'ibatu, bo'htonu, yolg'onu, aldovlar bilan yurgandik, Ramazon keldi, to'xtadik mana. Nega? Chunki biz ro'zamizda. Kechqurun tarovihga boryapmizda. Ramazon o'tdi, yana eski holimizga qaytdik. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mana shunday odamni burni yerga ishqalansin dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam mehrobga chiqayotgan vaqtlarida, minbarga ko'tarilayotgan vaqtlarida birinchi zinadan ko'tarildilar, amin dedilar. Ikkinchi zinadan ko'tarildilar, amin dedilar. Uchinchi zinaga ko'tarildilar, amin dedilar-da turib jamoatga qarata xutba aytdilar. Masjidning eng tabarruk joyi mehrob va minbar. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam minbarga chiqayotgan vaqtlarida amin dedilar. Nima? Uning birinchi amali. Kimningki huzurida ota-onasi bo'la turib jannatga kira olmasa, uni burni yerga ishqalansin dedilar. Chunki kimnidir ota-onasi huzurida mavjud bo'lsa, birodar, jannati naqd. Unaqa qiyin narsa emas. Shuning uchun ota-onasi bo'la turib, u inson do'zaxiy bo'lsa, jannatga kira olmasa, u inson attang imkoniyatdan foydalanolmayapti. Burni yerga ishqalansin dedilar. Ikkinchi odam kim? Ikkinchi odam shunday odamki, Alloh taolo unga Ramazonni qarshilamog'ini Alloh taqdir qildi. Mana Ramazonda turibmiz mana.
Ramazonda bula turib gunohi kechirilmasa, u o'zining hayotiga o'zgartirish kirgizmasa, u ro'zador bo'lmasa, kechqurun tarovihni o'qimasa, Alloh taoloning fazl o'laroq bandaga "ma bandam senga imkoniyat beraman" degan imkoniyatdan foydalana olmasa, u insonni burni yerga ishqalansin dedilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Jabroil alayhissalom ham bu gapga qo'shildilar. Shuning uchun mana Ramazon bizni qarshiladi. O'zgaraylik endi. Shunday o'zgaraylikki bugun taqvoyimizda, ibodatlarimizda, yurish-turishimizda, xulqimizda, fe'limizda, ihsonlarimizda, har bir gap so'zlarimizda, hatto nafas olishliklarimizda birodar yonimizdagi odam taqvoni his qilsin. Alloh taolo shunda fazilat beradi bizga. Bugun roza tutaylik. Roza tutaylikki Alloh taoloni o'zi fazil aylasin. Bugun roza tutuvchilar alhamdulillah juda ko'p. Ikkinchi roza tutuvchilar bor. Ular alhamdulillah ertalab bari vaqt turishadi. Ularni bari vaqt turishliklaridan ham biror bir asosi yo'q. Ertalab bari vaqt turaman deydi, men soat 5 da turaman deydi. Na roza oladi, na bir bomdodni o'qiydi. Nimaga kerak unaqa bari vaqt turishlar? Bari vaqt turganda birodar tahajjudni o'qing. Bari vaqt turganingizdan keyin birodar bomdodni o'qing. Birodar alhamdulillah Alloh sizga fazl bersin. Sizni Alloh imkoniyatingizni keng qilib qo'ydi. Siz ertalab saharlikni qiling, undan keyin bomdodni o'qing. 11 gacha uxlang birodar. Roza tuting lekin. Kimdir aytadi, biz-ku bari vaqt turib ishga boramiz. Bularning ro'zasi qanaqa ro'za bo'ladi? Ro'za tutib yarim kun, yarim kun yotadi deydi. Birodar, siz o'shalardan o'rganing shunday ro'za tutishlikni. Yarim kun yotadimi? Bir kun yotadimi birodar? Ular ro'za tutyapti ular. Allohning farzini ado etyapti. Siz quvoning. Sizdan ko'ra ularning darajalari baland. Chunki nega? Alloh farz qilgan ro'zani ular tutib qo'yibdi bular. Bu ro'za tutadi, namoz o'qimaydi deydi. Birodar, sizchi? Siz namoz ham o'qimaysiz, roza ham tutmaysiz. Sizdan darajasi baland buni. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Har qanaqangiz savollar siz yoki noto'g'ri o'ylovlarga bormang. Bugun imkoniyatingiz yetsa rozani tuting, namozni o'qing, taqvo qiling, yaxshilikda ildam bo'ling. Alloh taolo sizni peshqadamlardan qilsin. Tarovihga qatnashing. Alloh taolo sizga yaxshilik bersin. Chunki Alloh taoloni kalomi Qur'on. Biling, bir joyga manfaat beradi u. Alloh taolo Qur'onni shifo dedi. Buni eshityapmiz. Shifo. Qayerga shifo? Qulog'imizga shifodir, ko'zimizga shifodir. Tik turyapmiz. Alloh buni fazl o'laroq yaratdi. Alloh taolo bandaga foydasiz bo'lganda namozni, ro'zani, zakotni, ibodatni, taqvoni Alloh taolo bizga buyurmasdi. Bugun Qur'on eshityapmizmi? Alloh Qur'onni shifo dedimi? Birodar, Allohning va'dasi haq. U shifo. Qayerga shifo? Bandani aqli yetmaydi unga. Bandani aqli yetmaydi qayerga shifo, nimaga shifo? Bu Qur'on, bu din, bu shariat, birodar, matematika emas. 2 qo'shuv 2 teng 4 degan masala yo'q. Alloh taoloning fazli u. Alloh taolo nima deyapti? Bir ihson qil, Alloh taolo kamida 10 bo'lmasa 70 taqvoga yarasha 700 beraman deyapti. Buni matematik hisobda hisoblay olamizmi? Yo'q birodar, matematika bunga lol. Buni misolini ko'rasizmi? Qora aka o'qigan surada Alloh taolo Qur'oni Karimda aytayapti. Bug'doy dehqon bir dona bug'doyni yerga qadaydi. Undan bir katta boshoq o'sib chiqadi. Bug'doyda 7 ta va 10 ta boshoqlar bo'ladi. Har bir boshoqda necha-necha donlar bo'ladi. Uni aslini olganda u nima? U bir dona urug'. Alloh taolo biz u sizni bugungi kunda hisob kitoblarimizni mana shunday sindiradi. Shuning uchun bugun bandachilik qilib u yog'i qanday bo'ladi? Bu yog'i qayerga yetib boradi? Buni oxiri qayerga taqaladi? Birodar, uni siz fan texnikangizda qilaverasiz, uni dinda qila olmaysiz uni. Bu Allohning fazli, Allohning karami, Allohning buyukligi mana shu. Bugun Qur'on badanlarimizga,
qalblarimizga, ko'zlarimizga, butun a'zolarimizga shifo bo'lyapti bugun. Bugun taqvolarimizga taqvo qo'shyapti. Bugun Qur'onni eshitish, bugun Qur'onga somiy bo'lishlik, qorilarimizni Qur'on o'qishligi, birodar, bizlarni nafaqat dunyoda, oxiratda ham saodatli bo'lishligimizga asos va sabab bo'lyapti bugun. Bugun roza tutayotganlarimiz, Alloh taoloning fazli alhamdulillah. Ro'zada har birlarimiz mustahkam bel bog'lamog'imiz kerak. Qayerda bo'lmaylik? Musofirlar, birodar, qayerda musofir bo'lsangiz, imkoniyatingiz yetsa, o'sha joyni vaqti soati bilan ro'zani tutavering. O'zi buxorolik, hozir chet elda. Chet el qaysi davlatga borgan, o'sha joyni ro'zadagi vaqt hisob kitobi qanday bo'lsa, o'sha joyni hisob kitobi bilan ro'za tutsin. Ro'za tutmayman, men tutolmayman desa, musofirga imkoniyat bor. Qachon? Qaytib kelganidan keyin vatanida tutib beradi. Bo'ynidan soqit bo'lmaydi. Qaytib kelganidan keyin tutib beradi, birodar. Bugun ishga borgan, ular musofir bugun. Ular tutmasalar ham ruxsat. Tutsalar-ku nur ustiga nur. Lekin tutmasalar kelganlaridan keyin inshaalloh tutib berishadi. Yoki yo'q, men ishim bemalol. Men o'zim chet elda yashayman. Men musofirman, lekin ishlarim xotirjam. Men roza tutaman desalar, o'sha joyni vaqt va soati bilan tutaversinlar inshaalloh. Bugungi kunda imkoniyatlar keng. Internet tarmoqlarida vaqtlar bor. Yoki bugungi kunda taroveh namozini qaysi masjidda, qaysi viloyatda bo'lsangiz ham o'qiy olasiz. Birodar, o'qing. Hatto bugungi kunda ayollarimiz ham taroveh namozini o'qisinlar uylarida. Qizlari bilan birga, farzandlari bilan birga, onalari bilan birga o'qisinlar. Mabodo tarovehga erkak kishi bora olmasa, ayoliga, farzandlariga imomlik qilsin. Bo'laveradi. Alloh taoloning o'zi fazl. Bu taroveh namozlari sunnat namozlar. Nima dedik? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ramazon oyida qilingan bir nafil ibodat qolgan oyning farz ibodati bilan barobar" dedik. Bugun sunnat namozi, nafil namozini Ramazonda o'qisak, qolgan oyning farz ibodatlari bilan bir maqomda ibodat qilganmiz kabi. Shuning uchun ayollarimiz sog'liqlari yetsa, alhamdulillah. Alloh ayollarimizga kuch-quvvat bersin. Sog'liqlari yetsa tarovehni ham o'qisinlar, ro'zani ham tutsinlar, namozlarini kamda qilmasinlar. Shariat ahkomlariga muvofiq amallarda Alloh taoloning o'zi hammalarini bardavom aylasin inshaalloh. Mana shuning uchun bugungi kunlarda Alloh taoloning o'zi fazl aylasin. Ro'zada har bir mu'min mustahkam bo'lsin, bardavom bo'lsin. Ramazon bu taqvo oyi. Taqvo qilaylik bugun. Ramazon bu ibodat oyi. Ibodatda mustahkam bo'ling bugun. Ramazon shunday bayramki, har kim har kunni bugun bayram va xursandchilik qilsa arziydi, birodar. Ramazonda biz usiz o'ylaganchalik juda qiyin mushkula va masalalar yo'q. Ramazonda eng katta yutuq shaytonlar zanjirband qilingan. Bugun bir ibodat qilaman desak, bir ihson beraman desak, bir yaxshilik qilaman desak, birodar, unga cheklov yo'q. Shaytonlar sizni vasvasa qilmaydi. Vasvasa bo'lyaptimi? Demak, sizni o'zingizni shaytoningiz kuchli. Nafsingiz chegaradan chiqib ketgan. O'zingizni bosar tusaringizni bugun bila olmayapsizmi? Shaytonlardan o'pkalamang bugun. Avval aytardik, bir ish qilib qolsa, meni shayton vasvasa qildi derdik. Shaytonlar endi zanjirband qilingan. Endi aybni kimni bo'yniga qo'yasiz? Endi nafsingizni, o'zingizni bo'yningizga qo'yavering. Aslida siz ana o'shanday. Aslida sizni nafsingiz, to'atsizligingiz, isyoningiz, xarxashaligingiz aslida asl tabiatan mana shunday, birodar. Shuning uchun xarxashani qo'ying, to'atga yopishing, Alloh taoloning o'zi fazl bersin. Bahonalarni qo'ying, ro'zani tuting. Ro'zada imkon qadar bo'lsa, bugun aytdik, ro'zani boshrog'ida dam olib ro'za tutaylik. Chunki bugungi kunda o'rganmaganmiz. O'zingizni ozgina asrang. Dam olib ro'za tuting. Ishingizdan ozgina o'zingizni dam bering. İnşallah ro'za bu bayram, bu baxt, Alloh taoloning fazli. Ro'zada buzuvsizga yo'q bo'lgan cheklovlar yo'q. Xushbo'ylik. Bugungi kunda uni ro'zani uxlash bilan yotqizish mumkin emas.
u bo'ladi, ro'zada cho'milish mumkin emas. Birodar, mumkin, bemalol. Xohlang dam oling, xohlang cho'miling, xohlang xushbo'ylik surting, faqat ro'za tuting. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga yaxshilik bersin. Faqat ro'zada g'iybat mumkin emas. Birovni aldash mumkin emas. Tuhmat va buhtonda bardavom bo'lishlik mumkin emas. Mana shu narsalarni buzusiz epaqaga keltirsak, Alloh taoloning o'zi hammalarimizga fazl beradi. Va yana bir ro'zada e'tibor beradigan narsalarimizdan ro'zada ozgina taqvodorroq bo'laylik. Alhamdulillah, olimlarimiz aytadilar, inson qorni och qolganda bozorga bormasin. Kerak va keraksiz narsalar oladi o'ziga. Bugun ro'za tutganmizda qornimiz och, biz birovga iftor bermoqchimiz, iftorliklarga isrof qilmang. Bugun yana bir narsa bor. Iftorlik beradigan, tarqatadigan bo'lsak, u me'yorida bo'lsin. Iftorlik bermoqchimiz bugun shohona ziyofat 50 kishiga. Undan ko'ra o'rtacha 100 kishiga iftorlik tarqataylik. Bugun, erta, indin qo'shnilarimiz, birodarlarimiz, masjid, qorilar, madrasalar masalan. Shunaqa qilaylik. Yana bugungi kunda iftorlik dasturxonlarini Allohdan qo'rqaylik bugun. Iftorlik qilsak, nima uchun qilyapmiz? O'zimizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam savob va ajr olasiz dedilar. Ro'zadorni ajridan kamaytirilmagan holatda ajr beriladi dedilar iftor qilib bergan odamga. Lekin bu ajrlarimizni internet tarmoqlarida har qayerlarga rasmlar joylab, reklamalar qilib ajrimizni buzusiz savobini kamaytirmaylik. Bugungi kunda ozgina odam taqvodorroq bo'lsin. Biz ehson tarqatyapmiz bugun. Birodar, hamma joyga ehson tarqata olmaymiz, uni butun dunyo ko'radi. Biz ehson tarqatyapmiz, alhamdulillah, 100 kishiga, 200 kishiga, 1000 kishiga masalan iftorlik dasturxonlari tarqatyapmiz. Lekin birodar, siz aniq bilasizmi? Dunyoda boshqa och odam yo'q. Sizni internet tarmog'ida joylagan dasturxoningizni boshqa och odam ko'rmadi deya olasizmi? Yo'q, albatta. Shuning uchun joylamang. Taqvodorroq bo'ling. Amallarni maxfiy qilinganligi Alloh taoloning fazli. Maxfiy bo'lsin. Birov bilmasin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, o'ng qo'l qilingan sadaqani chap qo'l bilmasin dedilar. Maqsad nima? Maqsad maxfiylik. Riyo. Odamlar ko'rsin. Odamlar meni nima deb o'ylasin? U narsalarni qo'ying. Xudo uchun qiling. Alloh taolo shunda har bir mu'minga fazilat, barakot Alloh taoloning o'zi har birlarimizga ulkan yutuq va yaxshiliklarni inshaalloh Alloh taoloning o'zi taqdir qiladi. Shuning uchun bugungi kunlarda aytadigan nasihatlarimizdan ro'zadormiz, mu'minmiz, taqvodorroq bo'laylik. Ramazondan bir narsa olib chiqing. Ramazonda kecha 5 kun oldin Ramazon boshlanmasdan qanday edik? Ramazon tugagandan keyin xuddi shunday holatda chiqsak, Ramazon bizga foyda bermabdi. Rasululloh aytgan narsa bo'ladi. Burni yerga ishqalansin bo'ladi. Shuning uchun Ramazondan bir narsa olib chiqing. Taqvo olib chiqing. Halimlik olib chiqing. Odob olib chiqing. Tarbiya olib chiqing. Alloh taoloning o'zi fazl beradi shunda. Ramazonga alohida e'tibor beradigan narsa ro'za. Ro'za tutish kerak. Ramazonda alohida e'tibor beradigan narsa biz o'zimiz taqvodorroq bo'lishligimiz kerak. Ramazonda imkon qadar nega ro'zani Alloh taolo bizga farz qildi? Demak, boylar ham bugun och qolgan odamlarni holiga tushsin. Ularni urviniga tushib ko'rsin. Qorin qanday och qoladi? Bizda-ku bugun imkoniyat bor, ularda o'zi yo'q. Demak, mana shu holatga tushaylik biz. Ya'ni taqvodorroq bo'laylik va qo'ldan kelgancha ehson tarqatish kerak. Bugun 100 kishiga emas, ko'proq kishiga, 2 kishiga emas, 5 kishiga, 1 kishiga emas, 2 kishiga ehson tarqatishlikning fazlini biz bilaylik bugun. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga shunday yaxshilik beradi. Va shu bilan birgalikda bugungi kunlarda ozgina ehtiyotkorroq bo'lib, buzusiz qilayotgan amallarimizni bugun odamlarni ko'zi uchun,
odamlar nima deydi deyish uchun yoki bugun iftorlik qilyapmiz uylarimizda. Birodar, har yili qilganman deydi. Shu yil ham qilmasam odamlar nima deydi? Nima bo'libdi? Bugun bu yili qilmasangiz, kelasi yil qilarsiz, undan keyingi yil qilarsiz, birodar. Nima bo'libdi iftor shu kun shu yili qilmasangiz? Undan ko'ra ehsoningizni kambag'allarga tarqating. Ehson bering, yaxshilik qiling, odamlar uchun emas. Birodar, amallarimiz kam bo'lsin, qisqa bo'lsin, ozgina bo'lsin, oddiy bo'lsin, faqat Xudo uchun bo'lsin, Alloh uchun bo'lsin. Alloh taolo ehson va ibodatlarimizni Robbimning o'zi dargohida qabul aylasin. Birodarlarimiz, siz aziz jamoatdan duo talab ekanlar, Sanjar akani onalari shifo talab ekanlar, Alloh taolo shifoi komil bersin. Nodir aka ayollari haqlariga duo talab ekanlar, Alloh taoloning o'zi har birlarimizning duolarini ijobat, kuchu quvvat, yaxshiliklarni Alloh taoloning o'zi har birlarimizga sherik qilsin. Biz siz jamoat duo talabimiz Alloh taolo Ramazonning oxirigacha mukammal ibodatlar qilishlik, mukammal ro'zalar tutishlik, ma'ruzalar qilishlik, ma'ruzalarni eshitishlik, eshitganlarimizga amal qilishlikni Robbimning o'zi hammamizga nasib aylab, jamoatlarimizni duolari ijobat, ehsonda qo'li ochiq, sahih, taqvodor mu'minlardan bo'lishliklarni Robbim hammalariga nasib aylasin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir. Bi rahmatika ya arhamar.